Köy başkanı Zelengale, selamun aleyküm. Sizler bilen Beyik Bukhara kanalına adminim ettir. Gayet abonelikler, bugünkü videolarımız Bukhara Avtomobil Bazar'dan. Köp, Körtürgeler Zeyn Eksiye uçuran olan narkı bilet hafta günü gerçekten bakım sanası 21. May 2023. Biz misafir yurttan yürüp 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 yakalarımız, altın boşları zaman büyüsün. Oyla ve yakınla bağırıca, sok salamat geçirik. Kameralarınızda nasip uzay lazım. Kulamız videolarımızda ötkermezsen, körese de gom ettemem. Hani videomuzda merhamat. Beyik Bukhara kanalının aziz abunachilari sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rishga davom etamiz. Toshkent Motors kompaniyasi endilikda Jack rusumidagi Sunray M4 va V4 variantidagi mikroavtobuslarni taklif qiladi. Mikroavtobuslarimiz benzinligi ham bor, gazligi ham bor, zavodskoy holatda. Undan tashqari elektromobillar, yuk avtomashinalari, avtofurgonlarni taklif qilib qoladi. Bemalolsiz ekrandagi telefon nomerlarga aloqaga chiqib bog'lanib, Beyik Bukhara kanalidan ko'rib xarid qilmoqchiman deganlarga chiroyli qilib skidkalari bor. Promokod Beyik Bukhara. Kanalga obuna va like tugmasini bosishni unutmanglar. Qani videoga marhamat. Beyik Bukhara kanalining aziz obunachilari, sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rishga davom etamiz. Moskva oblastidan Qozog'iston chegarasiga kirib-chiqish qilish maqsadida bormoqchi bo'lsangiz, ekraningizda ko'rib turgan Hyundai Starex avtomashinamizni taklif qilamiz. Avtomashinamizning qulayliklari zo'r. Konditsioneri, zaryadchiklar bilan jihozlangan. Beyik Bukhara kanalidan ko'rib bormoqchiman degan obunachimizga chiroyli qilib skidka qilib beriladi. Ekranda telefon nomerlarimiz turibdi. Bemalol aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Ko'rib turibsizlar, avtomashinamiz qulay va komfort avtomashina. Xo'p, mana sizlarga aziz obunachilar, Nexia 3 Ravonlar qatoridan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 21 may 2023 yil. Xo'p, mana endi birinchi avtomashinamiz oq rangdagi Nexia 3. Konditsioneri bor, rullari gidravlik ekranizer ABS-lari bor avtomashinamizning. Xo'p, diskasi Euro diska, balonlari holati zo'r. Shuma izolyatsiya bo'lgan. Oynalarimiz knopkada, chixol kiygizilmagan, korobka mexanika. Mana bitta o'g'an ikkita qo'shib beramiz dedik. Uni nimaga bunday bo'libdi aka? Kalit bilan o'chingiz. Moyga qilganingizga suv kirganmi nima bo'lgan? Yo'q, o'chnaqa. O'sha o'zim o'yladim. Zapaska ham tushmabdi-ku aka? Yo'q, zapaskasi tushmadi. Germetiklar bilan chopki holatda turibdi. Xo'p, mana endi aka, avtomashinamizning bu yon tomonidan ko'rinishlari, kraskasi qanday buni? Kraskasi polnisi radnoy. Yili 2018. 18, yurgan nechta? 38. Yurgan 38 mingta. Xo'p, pulini nechta so'rayapmiz? Pulini 10 ming deyapmiz, Beyik Bukhara'dan kelsalar tushirib beramiz. 10 ming aytilishi kanal nomidan kelganlarga arzon qilib beramiz, ha? Xo'p, telefon nomeringizni ayting aka. 93lik 683 95 93. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Nexia 3. Xo'p, mana sizlarga oq rangdagi Nexia 3 dan ko'rsatamiz. Avtomatdan ko'rsating o'tkir Beyik, olib minaylik mazza qilib deganlar bo'ladigan bo'lsa, marhamat sizlarga oq rangdagi Nexia 3. Xo'p, konditsioner, rullardagi gidravlika, ekonomayzer, ABS, yoqilg'i benzinda. Gaz ko'rganmi yoki ko'rmaganmi? Diskasi, saka diskasi, radnoyi, balonlari holati ajoyib. Shunga bo'lgan ekan aka. Oynamiz knopkada, o'zi radnoy aqua printlarida chixol kiygizilgan, ninolim tashalmagan. Korobkamiz avtomat, monitorlari bor, rulla o'rnatilgan. Mashinani ichiga kamchiligi yo'q menimcha. Yo'q, yana bilmadim. Mana ninolimlari tashalgan ichiga. Zapaskalari, damkrat, balon ključlar, zadni vid kamerasigacha bor. Mana shu Nexia 3. Ana endi hozir egalaridan akamizdan ma'lumotini olamiz. Aka, yili 2019. 19, yurgan nechi kilometr? 64 ming. Yurgan 64 mingda. Kraskasichi? Radnoy. Radnoy. Pulini nechta so'rayapsiz?
11900 bu aytilish narxi ekan. Naqd pul bilan kelsak, xudo xolasa bir 400 500 so'm tushib ber bilamizmi? Bilamiz. Nasib. Hammasi siz uchun. Aha, telefon nomeringiz ayting. 91. 91lik 408 08 78. Kimga ma'qul biladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Nexia 3 avtomatdan so'raganlar diqqatiga. Nexia 3 dan ko'rishga davom etamiz. Buxoro avtomobil bozoriga. Nexia 3 lardan 4-inch pakalini metan gaz, ekonomizer, kondisionerlari bor, ABS-lari bor, avtomashinamiz rullari gidravlikka, diskasi yevro, balonlar holati ajoyib. Shuma izolyatsiya bugun o'ynalar knopkada tishxolki kizilgan, inon tashalmagan Mercedes deflektorlar. O'rnatib qo'yilgan korobkamiz mexanika pozitsiyasi 2-chi pozitsiyadan. 2-chi pozitsiyadan. Metan gazimiz zapaska mana tushgan. Xo'p. Mana endi. Aka kraskasiz mana qana. Kraskasi aka tutuncha bo'lmaydi, aka tutunchasiga. Va opa shopir taraf oldin krilosiga, ha? Oldin krilosiga maydacha bo'l. Aha. Yili necha yili? Yili 2017, yurganichi? Yurgani. Mana shuda petnosi bor, ha? Aha. Aka olib. Yurgani nechta? 170,000 yurgan. Yurgani 170,000 ta. Xo'p, pulini nech pul deymiz? Pulini nech pul deymiz? 9800 aytdimiz, kami bo'l kelishtiramiz. Telefon nomeringiz ayting. 98 98lik 274 0092 0092. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar Nexia 3. Xo'p, mana sizlarga Jack mokra asfalt svetdagi Ravon brendidagi Nexia 3 dan ko'rsatib o'tamiz. Kondisionerlari 4-inch pakalini metan gazlari, ABS-lari, ekonomizerlari, gidravlika, hamma narsasi chotki holatda turibdi. Avtomashinamizni. Nech pul bilan? Xo'p, diska, saka diska, balonlari holati ham zo'r. Aga tonirovkaga ruxsati bormi? Ruxsati bor, shumka bo'lgan. Tonirovkaga ruxsati bor. Korobkamiz avtomat Ravon brendida. Mana. Metan gaz. Zapaska tushgan. Kraskasi qanday buni aka? Kraska polnis radno yil nechi? Yil 2017. Yil 2017. Yurganichi? To'g'ri gapiyapti. Yurgani? 65. Yurgani 65 mingta. Xo'p, pulini nech pul so'rayapsiz? 11600. 11600 so'ralishi kamaytirib beramiz, nasib bo'lsa. Xo'p, telefon nomeringiz ayting. 90 lik. 340 25 00. 25.00 kimga ma'qul beradigan bo'lsa, aloqaga chiqasizlar Nexia 3. Mana sizlarga stalnoy svetdagi Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz, metallikadan. Ekonomizer rullari, gidravlika, kondisioner, ABS-lari bor, yoqilg'isi benzinda. Avtomashinamiz diskasi yevro, diska balonlari holati ajoyib. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, oynalar knopkada tishxol kiygizilmagan, nilonim tashalmagan. Korobkamiz mexanika. Kapakları zapaska düşmeden dam kurat bakışla bor. Hey bakın yili 2000 yigirma yürüyen ne kilometre? 61 mingta. Kraskasi chi? Kraskasi radno. Radno ya. Pulini nech pul so'rayapsiz? 11.5 so'rayapsiz. Savdosi bor. Nasib bo'lsa arzon bo'ladi. Telefon nomeringizni ayting. 91 lik 441 0205. Kimga ma'qul beradigan bo'lsa, aloqaga chiqasiz. Xo'p, mana sizlarga oq rangdagi Nexia 3 avtomashinasidan ko'rishga davom etamiz. Nexia 3 avtomashinamiz. Xo'p, kondisioner, rullardagi gidravlika, ekonomizer, ABS, yoqilg'i, benzinda. Avtomashinamizda
diskesi yürü diske balonları xolat zür. Şu izolatsiya bo'lmagan oynalarımız knopka knopkada chuqurki gizilgan deni olim tashalgan. Korobka mexanika pozitsiyasi ikkinchi pozitsiyadan. Orqa salon qismlari. Xo'p, zadniy kameralargacha bor avtomashinamizga. Qo'ldan qat bo'lgan kulishlar zapasga tushmagan agni to'shitlarigacha. Bor. Xo'p, aka. Yil 2017 dedingizmi? 17. Yurgan nechta? 79 ta benzin. 79 mingta benzinda. Kraskalar qana? Toza. Toza. Pul necha pul so'rayapsiz, aka? 1800. 1800 ba aytilish narxi, aka, nasib bo'lsa arzon bo'ladi. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 94lik 541 77 37 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Nexia 3. Xo'p, mana sizlarga 2020-yilda ishlab chiqarilgan Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. 4-chi pakalga metangaz, ekonomizer abreslari bor mana. Motorlari ishlab turibdi, kondisionerlari hech qanaqa ortiqcha shumlari yo'q. Diska yevro balonlar holati ham ajoyib holatda. Shuma izolatsiya bo'lmagan oynalar knopkada chuqurki gizilmagan, nolon tashalmagan korobka mexanika. 74 mingta yurgan yo'li e'tibor beramiz, kondisionerlar ishlab turibdi. Metan gazimiz zapasga tushmagan dam qilib turgan qulushlar. Xo'p, yil 20 yurgan 74 mingtami? Kraskasi qanday? Toza. Toza. Pul necha pul so'rayapsizlar? 11600. 11600 bu aytilish narxi. Kamaytirib beramiz. Kelishlardan. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 241 23 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Nexia 3. Xo'p, mana sizlarga Oqrangdagi Nexia 3 avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'p, rullar gidravlik, ekonomizer, 4-chi pakalli metangaz, ABS-lari bor, ekonomizerlari bor. Xo'p, diska, euro diska, balonlari yangi holatda. Shuna izolatsiya bo'lmagan. Oynalarimiz knopkada chuqurki gizilmagan, nolon tashalmagan, 7 deb polik tashalgan korobka mexanika. Xo'sh. Ushbu mashinamizda. Mana shu Nexia 3. Orqa metan xonalari zapasga tushmagan, dam ko'p balon qulishlar hammasi joy-joyida. Aka, kraskasi qanday buni? 9 aka. Kraskasi toza, yili 2020, yurgan nechta? 19 yurgan nechta? 90 mingta. Kraskasi toza dedingiz, pulini necha pul so'rayapsiz? 11200. 11200 aytilishi bu aka, kelishtirib beramiz shu naqd pulga. Xo'p, telefon nomeringizni ayting. 91lik 311 88. Kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasiz. Xo'p, mana sizlarga Oqrangdagi Nexia 3 dan ko'rsatishga davom etamiz. Oqrangdagi Nexia 3 4-chi pakalli metangaz, ekonomizer, rullar gidravlik, kondisioner. Xo'p, ABS-larigacha bor. Diskasi, euro diski, balonlari holati ajoyib. Shuma izolatsiya bo'lmagan oynalarimiz knopkada chuqurki gizilmagan, nolon tashalmagan. Korobka mexanika. Pozitsiyasi 2. Xo'p, mana metan gaz zapasga tushmagan, dam qilib balon qulish zapaskalar tushmagan. Aka, yili 2017 yurgan nechi kilometr? 82 bo'ladi. Yurgan 82 mingda. Kraskasichi?
Pulun ne işe soruyoruz? 1200. 1200 aitilişi kamı bor geliştiremiz anas bize. Yeli 2017. 1200'den şurubaylarımız kulak olanıza. Telefon numarası zaten. 91'lik. 446. 49. 49. Kim yemeği kul böyle diken mesela. Benim onun alakaya çıkıp bağlanışlarız mı? Manaslıga Ukrayna'daki Nexia 3.10'dan köşeşke devam etmemiz. Nexia 3.10 2022 yılı hesap çıkarılgan rullar hidravlikke 4. paketli metan gaz ekonomizer kondisyonerleri bor, ABS'ları bor. Avtomashinamızda diske saka diske balonları hola tüzür. Avtomat. Toy eşik de açın. Eşikini açın. Tamam. Xo'p. Shunga bo'lmagan oynalarimiz knopkada. Mana ko'rishlaringiz mumkin, chiqol kiygizilmagan korobka avtomat. Xo'p. Xo'p, metan gazimiz. Zapaskamiz tushgan damkir, balon qo'yishlar. Ayting 97'lik 301 22 22 kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqasizlar.